أستعيذ بالله ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا صدق الله العظيم الله تعالى آيتي كريمة زناغة يقلش منجلر و بزق يعني فاحشة يول جدا هم يمان يول deb Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qiladi. Zino qilmanglar emas, yaqinlashmanglar dedi. Chunki hammamizga ma'lum bo'lgan katta zino bir deganda dafatan sodir bo'lmaydi, balki bosqichma-bosqich bo'ladi. Katta zino bo'lishligidan avval uni avval elchilari keladi. Ushlab ko'rishlik, eshitishlik, hidlab ko'rishlik, yurib borishlik, telefonda, internetda, ijtimoiy tarmoqlarda suhbatlashlik, birinchi galda suhbatlashganda yaxshi ma'noda bo'ladi. Hiç yomon hayollar bo'lmaydi. Do'st tutunadi o'zicha. Yoki sinfdoshim men deydi, sinfdoshi meni deydi. Va hokazo. Shayton alayhillani vasvasani iloji boricha bandaga sezdirmasdan qiladi. Agar u sezib qolsa, darrov qaytib qolishi mumkin. Ya men nima qilib qo'ydim? Nima ish qilib qo'ydim? Bu yomon-ku. Gunoh-ku. Oqibati xorlik-ku deb qaytib qolishi mumkin. Shuning uchun vazayyana lahumush shaytonu a'malahum. Shaytonning sifatida Alloh taolo ularga amallarini shayton ziynatli qilib ko'rsatdi dedi. Ya'ni gunohni xuddi bir to'g'ri ishdagi xato emasdek qilib ko'rsatishlik bu shaytonning xususiyatlaridan. Shuning uchun kimdir nomahram bilan gaplashsa, xoli qolsa, suhbat qilsa yaxshimas deb tanbih bersangiz aytadiki, yo bizni niyatimiz yaxshi deydi. Bizni o'y fikrimizda yomon fikr yo'q dedi. Yaxshi ma'noda yozishyapmiz dedi. Boshlanish shunaqa boshlanadi. Xo'p. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning huzurlariga bir yigit keldi. Ey Allohning rasuli, menga zino qilishga izin bering dedi. Sahobalar bor. To'g'ridan to'g'ri kelib, menga zino qilishga izin bering, ruxsat bering deyapti-da. U bilardiki, bu dinimizda gunoh kabiralardan, taqiqlardan. Sahobalar qizishib ketishdi. Unga qattiq bir gapirishdi haligi yigitga. Payg'ambar alayhissalom chaqirdilar, yaqinroq kel dedilar. Payg'ambarimizga yaqin keldim. Sen onanga shu ishni xohlarmiding dedilar. Ya'ni kimdir shu qamoqchi bo'lgan ishingni onanga nisbatan qilishligini xohlarmiding deyaptilar hali yigitga. Alloh meni sizga fido qilsin. Allohga qasamki buni xohlamayman dedi. Odamlar ham onalariga xohlashmaydi dedilar. Keyin yana savol beryaptilar. Sen buni qizingga xohlaysanmi? Kimdir zino qilishligini dedilar haligi yigitga. Alloh meni sizga fido qilsin. Allohga qasamki men xohlamayman qizimga nisbatan bunaqa bo'lishligini dedi. Odamlar ham qizlariga xohlashmaydi dedilar. Singlingacha, singlinga shunaqa bo'lishligini xohlaysanmi? Alloh meni sizga fido qilsin. Allohga qasamki, xohlamayman singlimga bunaqa bo'lishligini. Odamlar ham singillariga xohlashmaydi. Ammangacha, ammangga shunaqa bo'lishligini xohlaysanmi? Alloh meni sizga fido qilsin. Allohga qasamki, ammamga nisbatan ham xohlamayman. Oxirida xolangacha dedilar.
xolanga odamlar shunaqa bo'lishligi, shunaqa muomalada bo'lishligini xohlaysanmi? Alloh men sizga fido qilsin. Allohga qasamki, xolamga ham nisbatan bunaqa bo'lishligini xohlamayman. Odamlar ham xolalarga xohlashmaydi dedilar. Haligini ko'ksiga qo'llarini qo'yib, Allohim, buni mag'firat qil. Buni qalbini tozala. Farjini saqla deb duo qildilar. Rasulimiz alayhissalomning duolari barakotidan o'la o'lguncha qiyo boqmagan ekan zinoga. Yomonlikka, buzuqlikka qaramagan ekan. Qalbi tozalangan, ruhi tozalangan. Alloh taolo uni pok qildi. Endi savol. Biz davramızda şu savolni kimdir bersa biz qanaqa muomalada bo'lardik? Masjidga kirib keldi bir kishi. Aytibdi. Ey musulmonlar, men zino qilmoqchiman, menga ruxsat berasizlarmi deyapti-da. Shunaqa g'azab, shunaqa betamiz bo'lasanmi, surbet bo'lasam qatta turganingni bilasanmi o'zi? Sen kimligingni esingdan chiqarib qo'yding shekilli deb. Haligi sahobalardanki biz ham muomalada bo'lamiz-da. O'tgan suhbatlarimizda aytdik, masjidda bir arobiy bavul qivordi. Hamma sahobalar qizishib ketgan Rasululloh uni tek qo'yini oxirigacha qolsin dedilar. U hikmatni qandoq bo'lib insonlarda, sahobalarda va arobiyda o'z yaxshi izini qoldirganini bildik. Demak, qo'pollik, qattiq qo'llik, qattiq qalblik, dag'allik bilan insonning qalbini zabt etilmaydi. Yumshoqlik bilan, go'zal axloq bilan va go'zal uslub bilan qalbi egallanadi. Payg'ambar aleyhissalom shuning uchun ham Alloh taolo Estaizu billah va innaka la'ala xuluqin azim ey Rasululloh. Siz buyuk xulq uzradirsiz deb maqtadi. Payg'ambar aleyhissalotu vasallam qizishmadilar. Unga nisbatan tanqid qattiq qilmadilar. Nimaga? Uni shahvat egallab olganligini, butun hamma jasadini, xohishlarini shahvat egallab olganligini bilardilar-da. Shundan ichki hissiyotidan unga savol berdilar. Onangga, qizingga, ammangga, seningga, xolangga xohlaysanmi deyaptilar-da. Xohlaysanmi sen? Boshqalar ham xohlamaydi. Odamlar ham xohlamaydi. Ya'ni nima deyilmoqchi? Biror bir nomahramga insonning qalbi buzilsa, nazari buzilsa, qiyo boqadigan bo'lsa, u o'zini onasini ko'rsin, singlisini ko'rsin, qizini ko'rsin, amma xolasini, mahramlarini ko'rsin. Shunaqa o'ziga ravo ko'radimi, ko'rmaydimi? Qarayotganini ko'rsin-da uni. Chunki u kimgadir ona bo'ladi, kimgadir singil bo'ladi, kimgadir qiz bo'ladi va hokazo. Bizi o'zbekda maqol bor. Pichoqni avval o'zingga ur deydi, og'rimasa boshqaga ur deydi. Birov senga qanaqa muomala qilishligini xohlasang, sen ham birovga shunaqa qilganda, sen ham birovga xuddi shu muomalani qilgin. Odamlar gapirganda, sen gapirganingda norozi bo'ladimi? Gapirma shu gapni odamlarga nisbatan. Yoki xulqingdan norozi bo'ladimi qilma. Birov senga nima qilishligini xohlaysan, go'zal axloqda, shirin gapirishligi, birovlarning oldida izza qilmasligini, sharmanda qilmasligini xohlaysanmi? Birovlarga nisbatan ham salom shu bo'l. Ya'ni mantiqan, aql bilan insonni o'zidan kelib chiqib go'zal uslubni qo'lladilar. Buni nihoyasi ham go'zal bo'ldi. Shuning uchun bir tavsiyaki, hammani o'zimizdek deb bilmaylik. Ya'ni qaysi ma'noda kimdir yangi bir hidoyat topgan bo'ladi. Yangi bir tahoratda, yangi bir namozni o'rganmoqchi bo'ladi. Haligenda o'zimizni saviyamizda u mumkin, bu mumkin emas, balki unga yassiru dedilar Rasululloh. Osonlashtiringlar dedilar. Va la tu'assiru, qiyinlashtirmanglar. Bashiru, xush xabar beringlar unga. Va la tunaffiru, nafratlantirmanglar dedilar. Mana shu bizning shiorimiz bo'lsin. Odamlarni qalbiga yaxshilik bilan, xush xabar bilan din islomga chaqiradigan bo'laylik. U qiyinlashtirib,
nafratlantirib, "Yap, shunaqa qiyin ekan, menga bo'lmasa ekan, shu ishki ishim yaxshi ekan, o'zim qilgan ishim yaxshi ekan" deb qolmasin u. Gunohga qaytib qolmasin. Balki bu dinni osonligi, bu dinni har bir inson qila bilishligini anglasin. Alloh taolo o'zi bu zino ofatidan saqlasin. Zino qarz, zino qarz bo'ladi. Kimga nisbatan qanaqa zino sodir etilsa, unga ham xuddi shunaqa sodir etiladi. Alloh taoloni o'zi to'g'irlab qo'yadi. Siz iffatingizni saqladingiz, ko'zingizni saqladingiz, xayolingizni saqladingiz. Alloh taolo ham boshqalarni sizni mahramlaringizdan saqlab qo'yadi ko'zini, xayolini. Zino qarz shu, qachon bo'lsa ham u qarz ado etiladi sohibiga nisbatan. Ya'lamu kha'inatal a'yuni va ma tukhfi as-sudur deydi Alloh taolo. A'yun ya'ni ko'zlarini xiyonatini va qalblar maxfiy tutgan narsani u biladi, Alloh taolo biladi-da. Yolg'iz qolganingizda hech kim ko'rmaganda xayolingizdan nima o'tadi? Kimga qarayapsiz? Qanaqa suratlarni, qanaqa videolarni tomosha qilyapsiz? Odamlar ko'rmas, bilmas, lekin Alloh taolodan nazoratidan tashqari emas. Har bir narsani hisobi bor. Muttafaqun alayhi bo'lgan hadisda, ya'ni Imom Buxoriy va Imom Muslimlar rivoyat qilgan hadisda payg'ambar alayhissalom zino qilguvchi zino qilgan holatda iymoni bo'lmaydi dedilar. Ya'ni mu'min bo'lmaydi. O'g'ri o'g'irlik qilayotgan paytida mu'min bo'lmaydi. Xamir ichayotgan, ya'ni o'sha aroq mast ichiluvchi, mastlik qiladigan ichimliklarni ichadigan kishi ichayotgan paytida mu'min bo'lmaydi dedilar. Allah saqlasin. Allah Teala barchalarimizni imonda, iffatda o'zi salomat saqlasin. Subhanakallohumma va bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk. Rahmatki ya Rabbi.